İçki yollar, elektr tarmoqlari ta'miri, bandlik masalalari, uy-joyga muhtoj insonlarga subsidiya berish, oilaviy tadbirkorlik uchun esa kredit ajratish. Aholining kundalik turmush sharoitiga bog'liq shu kabi masalalar prezident xalq qabulxonalari, hokim yordamchilari, sektorlar rahbarlarining sayyor qabullari orqali hal etilmoqda. Jonli muloqotlarda poytaxtimizdagi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishdan ortda qolayotgan mahallalardagi muammolar bosqichma-bosqich hal qilinyapti. Prezidentimizning Toshkent shahridagi xalq qabulxonalari, sektorlar, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va hokim yordamchilarining birgalikdagi sayohatlari, uy-uy, xonadon-xonadon o'rganishlar, sayyor qabullardagi murojaatlar asnosida poytaxtimizdagi ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli nisbatan og'ir mahallalardagi muammolar bosqichma-bosqich hal qilinmoqda. Mazkur hududlarni obod qilish, ularning qiyofasini ham bu yerdagi ijtimoiy muhitni ham tubdan o'zgartirish uchun barcha kuch-imkoniyatlar safarbar qilinyapti. Yunusobod tumanidagi xalq qabulxonasi, Ahmad Donish mahallasi tashkil qilgan sayyor qabulda ham hokim yordamchilari Toshkent shahar 2 sektori, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, tuman sektorlari aholi bilan yuzma-yuz o'tirib, ularni o'ylantirayotgan muammolarga yechim izladi. Kun tartibiga qo'yilayotgan masalalar esa asosan ichki yo'llar, elektr tarmoqlari ta'miri, liftlarni yangilash, mehnat va bandlik, uy-joy olish uchun subsidiya, tadbirkorlikni boshlash va kengaytirish uchun kredit ajratish kabi iqtisodiy-ijtimoiy masalalardan iborat. E'tiborlisi ko'plab masalalar o'sha kuni yoki qabulning ertasi kuni yoki hal qilib berildi. Deylik, Hamkorobod mahalla fuqarolar yig'ini raisi Shoira Qodirova hududdagi ko'chalar ta'mir-tarabligi, ko'p yillar avval yotqizilgan asfalt qoplamasi yedirilib, yo'llar ishdan chiqqanini aytib, bu masalani hal qilib berishda mas'ullardan amaliy yordam so'radi. Murojaatdan so'ng Hamkorobodning ichki ko'chalariga mayda tosh yotqizilib, yo'llar tekislandi. Bu yil esa tegishli dastur asosida mazkur ko'chalar asfalt qilinadi. Sayr qobilda mahallamizda muammosi, ko'chalarning loyligi, nim borib muammosini arz qilganimizdan keyin mana ko'chalarimizdagi shag'al to'kib, asfalt qilishga tayyorlashyapti. Muammoimiz hal bo'ldi. Aholi bundan juda ham mamnun. Xuddi shunday murojaat asosida Hasanboy, Katta Hasanboy, Tiklanish, Sharq haqiqati mahalla fuqarolar yig'inlaridagi 10 dan ortiq ko'chalarga shag'al yotqizilib tosh to'shaldi. Aytaylik, Hasanboy mahallasi aholisining murojaatidan so'ng hududdagi 3 ko'chadagi 30 ga yaqin xonadonlarda yashovchi 250 nafardan ziyod aholi uchun katta yo'lga chiqish uchun tosh yo'l qilib berilmoqda. Gap shundaki, bu insonlar asosiy yo'lga chiqish uchun ham, uyga qaytishi uchun ham mahallani aylanib 1-1.5 kilometr ortiqcha yo'l yurishga majbur bo'lgan. Ularning shundoqqina xonadonlari oldidan o'tuvchi yo'l esa qishda loy, yozda chang edi. Mana loy yo'llarga tosh shag'al to'shalmoqda. Tosh shag'al tekislangach yaxshilab zichlanadi. So'ng ustidan mayda tosh yotqiziladi. Eng muhimi bu bilan 250 nafardan ziyod insonlarning uzog'i yaqin bo'ladi. Bahodir Ashurov Katta Hasanboy mahallasiga ko'chib kelganiga 30 yil bo'lgan. Hududdagi simyog'ochlar o'rnatilganiga esa yarim asrdan oshgan. Shu sabab mahallada elektr tarmoqlarida tez-tez uzilishlar yuz berardi. Bahodir aka sayyor qabulga kelib, bu masalani kun tartibiga qo'ydi. Mas'ullardan mazkur muammoni hal qilib berishda amaliy yordam so'radi. Murojaatdan so'ng Katta Hasanboy ko'chalarida katta ish boshlanib ketdi. Eskirgan simyog'ochlar yonidan chuqurlar qazilib, beton ustunlarni o'rnatish ishlari boshlandi. O'tgan yili o'rnatilgan transformator ko'rikdan o'tkazildi. Qadimiy mahalladagi elektr tarmoqlari yangi ustunlarga o'tkaziladi. Yarim asrdan beri almashtirilmagan simyog'ochlar esa olib tashlanadi. Ko'p qavatli uylarda aholi kayfiyatiga asosiy ta'sir ko'rsatuvchi omillardan biri lift bilan bog'liq. Lift ishlab tursa-ku, xo'p, buzilib qolsa, 9 qavatdan tushib chiqishning o'zi katta muammoga aylanadi. Akbarobod mahallasidagi 9 qavatli 6-chi uyda yashovchi Muhabbat Rabuba ham sayyor qabulga kelib, liftni yangilab berishda amaliy yordam so'radi. Bu uydagi 30 yil avval o'rnatilgan, foydalanish muddati allaqachon o'tib ketgan eski lift ham zo'riqib ishlayotgan ekan. Murojaat joyiga chiqib borganligach, bu uyga ham yangi lift ajratildi. Bu yil oxirigacha bu uydagi boshqa yo'laklarda ham zamonaviy liftlar ishga tushadi. Domlarimizni qurilganiga 30 yildan oshgan, liftlarimizdan yaroqli muddati ham 30 yildan oshgan bo'lsa, o'tib ketdi. Mana hozir sayyor qabulga murojaat bilan chiqib keldi o'zi. Murojaatimizni qabul qilishdi. Mana bugun xudoga shukr, rahmat, bir pasda liftimizni ham yetkazib olib kelib berishdi. Endi xudo xolisa aholimizga qulayliklar yaratiladi. Aholi murojaatlaridan so'ng tumanning 8-chi mavzesidagi Nurmakon mahallasi 50-chi uyda ham liftni yangilash ishlari boshlandi. Bu bilan yuqori qavatlarda yashayotgan aholining katta tashvishi arimoqda. Inson uchun salomatlikdan katta boylik yo'q. Ayniqsa pandemiya davrida buni barchamiz yaqindan his qilyapmiz. Mazkur sayyor qabulda ham yunusobodliklardan sog'liqni saqlash masalasida ko'plab murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlar asosida mahallalarda tibbiy ko'riklar tashkil qilinmoqda. Uyma yurilib, patronaj xizmati ko'rsatilyapti. Aytaylik, Hamkorobod mahalla fuqarolar yig'ini binosida tashkil qilingan sayyor tibbiy ko'rikda 179 nafar aholi chuqur ulashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Bemorlarni sog'lomlashtirish choralari belgilandi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor insonlarga dori-darmonlar, nogironlik aravachasi va reabilitatsiya vositalari berildi. Og'ir ijtimoiy ahvoldagi insonlardan 2 nafariga shahar shifoxonalarida davolanish, 6 nafariga esa sanatoriyada salomatligini tiklash uchun bepul yo'llanmalar berildi. Bildur mahallasida yashovchi Iroda Ahmadjonova esa sayyor qabulda 2-chi guruh nogironi bo'lgan onasini davolatishda amaliy yordam so'radi. Onaxonga zudlik bilan jarrohlik amaliyotini o'tkazish zarur, biroq oilasining bunga qurbi yetmaydi. Murojaat o'rganilganda
bu aile çindan ham ijtimoiy himoyaga muhtojligi ayon bo'ldi va mazkur masala shu kuniyoq ijobiy hal etib berildi. Jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun 16 million so'm mablag' to'lab beriladigan bo'ldi. Shunday muloqotlar asnosida Bog'i Iram mahallasida 10 yildan beri ikki farzandi bilan ijarada yashab kelayotgan Shahnoza G'ulomovaga esa subsidiya asosida uy joy olish uchun ko'mak ko'rsatiladigan bo'ldi. Ipoteka kreditining boshlang'ich to'lovi davlatimiz tomonidan qoplab beriladi. Qolgan mablag'ni esa ayolning o'zi ishlab to'laydi. Bu bilan yana bir oilaning eng katta muammosi barham topadi. Ularning hayotida yangi bosqich boshlanadi. Bunday sayyor qabullar joriy yil boshidan buyon o'tkazilmoqda. Shu bois bu galgi muloqot maydonida ham avvalgi murojaatlar hal qilingani uchun bir og'iz rahmat aytish uchun kelgan ko'plab insonlarni uchratdik. Minor mahallasida yashovchi Sabohat Yusupova ham bu galgi qabulga minnatdorlik bildirish uchun keldim. Gap shundaki, murojaatidan so'ng ijtimoiy himoyaga muhtoj bu oilaning talaba farzandi Hasan Yusupovga bu yilgi to'lov kontrakt pulining yarmi to'lab berildi. Muloqotlarni kuzatar ekanmiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlar bandligini ta'minlash naqadar o'tkir masala ekanligiga yana bir bor amin bo'ldik. Prezident xalq qabulxonalari, hokim yordamchilari, Toshkent shahar 2 sektorining mahallama-mahalla, xonadan-xonadan o'rganishlari davomida poytaxtimizda ijtimoiy himoyaga muhtoj ahvolda uyda ishsiz, daromadsiz o'tirgan 163 nafar xotin-qizning o'zini-o'zi band qilishi uchun imkoniyat yaratib berish reja qilib olingan edi. Yunusoboddagi sayyor qabulda xotin-qizlarga subsidiya asosida tikuv mashinalari tarqatildi. O'tgan yili xuddi shu ahvolda bo'lgan davlatimiz yordami bilan Sergeli tumani daryo bo'yi mahallasida yengil konstruksiyali tikuv sexi tashkil qilib, katta hayot yo'liga chiqib olgan Hilola Usmonova esa ular uchun o'z korxonasida 100 ta bo'sh ish o'rni taklif qildi. Muhimi, bu ishsiz xotin-qizlarga o'z hayotini o'z mehnati bilan obod qilish, oilasi daromadlarini oshirish uchun ilk asos yaratib berildi. Bu Toshkent shahridagi mahallalarda ish boshlagan hokim yordamchilarining xalq qabulxonasi va 2 sektor bilan hamkorlikdagi ilk katta natijalardan biri. Ular bu ayollarning keyingi faoliyatini ham doimiy o'rganib boradi. Ko'mak zarur bo'lganda yordam qo'lini cho'zadi. Eng asosiysi, hokim yordamchilari bunday sayyor qabullarda aholi bilan muloqot qilishda nihoyatda katta tajribaga ega bo'lmoqda. Muammolarning ichiga kirish va hal etish borasida har tomonlama chiniqmoqda. Bu hokim yordamchiligi vazifasi men uchun juda ham sharaf va mas'uliyat yuklaydi. Bir oyda qilingan oxirgi ishlarimizni aytadigan bo'lsak, mana xonadonma xonadon yurib, uyma-uy yurib, kimda nima kamchiligi bor, kim issiqxona bilan shug'ullanadi, qandolatchilik bilan shug'ullanish, tikuvchilik bilan shug'ullanishlar ko'plab murojaatlar kelib tushdi. Bodixon mahallasida 24 ta ishchi o'rin, ya'ni o'zini o'zi band qildik. Bir dona kredit ajratildi. 2 nafar fuqaromizni malakasini oshirish uchun, ya'ni tadbirkorlikni o'rganish uchun o'qishga jo'natildi. Bugungi sayyor qabulimizga 3 fuqaro olib keldik. 1 fuqaromiz azaldan issiqxona bilan shug'ullanib kelgan, o'shanga subsidiya so'rab chiqqanlar, ular ijobiy hal qilindi. Somsaxona ochaman degan, yangi tadbirkorlikni yo'lga qo'yaman degan, uni hozir kredit masalasi ko'rib chiqildi va ijobiy hal qilinadi. Yana bitta fuqaroyimiz yumshoq mebellar bilan shug'ullanarkan, yumshoq mebel uchun, ya'ni xomashyo so'rab chiqqanlar, murojaat qilganlar, u ham kredit asosida beriladi. U ham ijobiy hal qilindi. Tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirishning asosiy omili tadbirkorlikni yo'lga qo'yish istagi va loyiqatiga ega insonlarga shart-sharoit yaratib berishdan iborat. Yunusobod tumani mahallalaridagi hokim yordamchilari faoliyati natijasida ham bugun ana shunday insonlar o'zining kichik, mo'jaz qutbaraka manbayini davlatimiz yordami va o'z mehnatlari bilan barpo qilmoqda. Chunki qobiliyati bor inson o'zini o'zi eplab ketishi uchun ozgina madad, andak sarmoya yetarli. Yangibog' mahallasida yashovchi Oygul Rahmonova ham uyiga hol so'rab kelgan mas'ullardan tikuvchilik korxonasi tashkil qilishda yordam so'radi. Hokim yordamchisi va tuman 2 sektor rahbari unga ko'mak ko'rsatdi. Mahalladagi bo'sh maydonda yengil konstruksiyali tikuvchilik korxonasi ish boshladi. Bu bilan hududdagi ayollar daftarda ro'yxatda turgan 20 nafar xotin-qiz bandligi ta'minlandi. Ayni paytda bu yerda tikilayotgan turli rusumdagi kiyimlar hozircha ichki bozorga yetkazib berilmoqda. Tez orada eksport ham yo'lga qo'yiladi. Sayyor qabul doirasida mazkur mahalladagi 11 nafar xotin-qizga subsidiya asosida tikuv mashinalari olib berilgani korxonaga yangi quvvat bo'ldi. Bu ayollar shu yerda ishlab daromad topadi. Davlat balansiga turgan bo'sh joylarni oldik. Mana hozirda 20 ta ish o'rnini yaratdik. Joyni olganimizdan keyin sektor rahbarimiz, mana hokimlik vakillari, hokim yordamchilari, mahalla faollari bilan birgalikda hozir shu yerni rejalashtiryapmiz, yanada kengaytirib, nafaqat 20 ta, 30 ta, balki 50 ta, 100 tagacha ish o'rinlarini ayollarning ish bilan bandligini, kambag'allikchilikni oldini olish, ish bilan ta'minlashni yo'lga qo'ymoqchimiz. Xudo xolasa marrani yanada keng olib 500 ta, 600 ta, kerak bo'lsa 1000 tagacha ish o'rinlarini yaratishga kuch qayrat paydo bo'ldi-da. Ahlobodlik Ziyoda Fayzullayeva ham ko'p yillar ishsiz edi.
uning xalq qabulxonasiga yo'llagan murojaatiga mahallasidagi hokim yordamchisi ishtirokida yechim topildi. Ayolga o'zi yashab kelayotgan uyning bo'sh yotgan yerto'lasi ajratilgach, qisqa vaqtda ta'mirlangan bu yerda tikuv korxonasi ish boshladi. Bu bilan mahalladagi 6 nafar ishsiz ayollar bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari, mazkur mahalladagi yana bir tadbirkor 400 kvadrat metrli yerto'lani obod qilib, o'quv markazi tashkil etdi. Markazda mental arifmetika, maktabga tayyorlash, rassomlik va xorijiy tillar bo'yicha o'quv kurslari tashkil qilindi. 10 ta ish o'rni yaratildi. Prezident xalq qabulxonalari, hokim yordamchilari, sektorlar rahbarlarining sayyor qabullari Toshkent shahrining boshqa hududlarida ham tashkil qilinmoqda.